Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yo YouTube, assalamu alaikum, hamaga qalaysizlar, yaxshimisizlar, tizimizda YouTube'da yana bir YouTube qonun kanalimizga xush kelibsizlar. Bu bugun ochimda maqsad, hayotdagi muvaffaqiyatlarimni va u yo'ldagi qiyinchiliklar haqida gaplashib boraman. Agar tinglar sizlarga ham qiziq bo'lsa, like bosib, subscribe bosib, sabr qilsangiz, umidaman. To'g'risi, kelajak uchun ulkan maqsadlar, pozitiv niyatlari bo'lgan yoshlar birlashaylik, zero birlashib rivojlanishlik, rivojlanib birlashishdan afzaldir. Sizni kutaman, yuklashamiz.